Assalomu alaykum futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. APL klubi qiziqayotgan futbolchi yana bir mavsum o'z jamoasida qolmoqchi. Dortmundning Borussia klubi yarim himoyasi Jude Bellingham yaqin orada jamoani tark etish niyatida emas deb xabar bermoqda Mirror nashri. Manba bergan xabarga ko'ra 18 yoshli angliyalik futbolchiga APLning top klublari, jumladan Liverpool va Manchester United qiziqishlariga qaramay hech bo'lmaganda 2022-23 mavsum oxirigacha Borussia jamoasida qolmoqchi. Qayd etilishicha futbolchining Borussia bilan shartnomasida tovon puli bo'yicha band yo'q. Kroos PSG'ga qarshi o'yinda Realga yordam bera olmaydi. Madridning Real klubi Chempionlar Ligasi 1/8 final javob o'yinida orasiga PSG'ga qarshi uchrashuv oldidan tarkibda yo'qotishga uchradi. Marka xabari ko'ra Madridliklar yarim himoyasi Toni Kroos oyoq mushaklari shikastlanishi sababli La Liga doirasidagi Real Sociedad va katta ehtimol bilan PSG'ga qarshi uchrashuvni o'tkazib yuboradi. Germaniyalik futbolchi jamoaning payshanba va juma kungi mashg'ulotlarini o'tkazib yuborgan va qo'shimcha tekshiruvlardan keyin qachon safga qayta olishi oydinlashadi. Shu tariqa Carlo Ancelotti Madriddagi o'yinni diskvalifikatsiya sababli o'tkazib yuboradigan Casemirodan keyin Toni Kroos xizmatidan ham foydalana olmasligi ehtimoli katta. Uning o'rnini Kamavinga egallashi mumkin. Eslatamiz, Yevropa Chempionlar Ligasi 1/8 final javob uchrashuvi doirasiga Real PSG bahsi 9-mart chorshanba oqshomida o'tkaziladi. Parijdagi o'yinda mezbonlar Mbappening yagona goli evaziga g'alaba qozongan edi. Eslatamiz, kommentariyada yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Food sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Rayola Hollandni qaysi klubga o'tishga undayotgani ma'lum bo'ldi. Yozgi transfer oynasining asosiy intrigalaridan biri Erling Hollandning qaysi jamoaga o'tishi haqidagi savol bo'lmoqda. Elchining YouTube TV xabari ko'ra Borussia forvardiga Manchester City, Barcelona, Real va MU asosiy da'vogar sifatida qaralayotgan bo'lsa-da, Kataloniya klubi prezidenti Joan Laporta futbolchining agenti Mino Raiola bilan uchrashgach, vaziyat o'zgara boshlagan. Elchining YouTube TV xabari ko'ra Hollandning agenti Raiola o'z mijozining Borussiyadan Barcelonaga ko'chib o'tishni istamoqda. U bu masalada Norvegiyalik 21 yoshli goleadorni Kataloniyaga ko'chib o'tishga ko'ndirmoqchi. Ammo futbolchining otasi Alf Inge Holland esa o'g'lining Realda top surishini yoki o'zi kabi Manchester Cityda faoliyat yuritishini istamoqda. Avvalroq Xavi jarohatini Myunxenda davolayotgan Holland bilan borib ko'rishgani, Laporta esa ushbu transferni amalga oshirish uchun jami 150 million yevro moliyaviy manba izlayotgani haqida xabar qilingandi. Ma'lumot o'rnida 21 yoshli Norvegiyalik forvard joriy mavsum Borussia safida 20 o'yinda 23 gol va 5 gol uzatmaga mualliflik qilgan. Erling jarohat sababli 23 yanvardan buyon maydonga tusha olmayapti. N'Golo Kante faoliyatini qayerda davom ettirishni xohlashini aytdi. Jurnalist Fabrizio Romano Twitter'da Chelsea yarim himoyachisi N'Golo Kante Londonda qolishni istashi haqida xabar qildi. Chelsea'ga kelganimdan beri jamoa murabbiylar va muxlislar bilan ko'p ajoyib mavsumlarni o'tkazdim. Umid qilamanki, biz shunday davom eta olamiz, g'alaba qozonishda davom etamiz va men kelajagimda shu yerda ko'raman deya Kante'ning so'zlarini keltiradi Romano. 30 yoshli Kante'ning transfer narxi 50 million euroni tashkil qiladi. Uning Chelsea bilan shartnomasi 2023-ning 30-iyuniga qadar amal qiladi. Ko'klar bilan birgalikda N'Golo Kante Chempionlar Ligasi, Yevropa Ligasi, UEFA Super Kubogiga, klublar o'rtasidagi jahon chempionatida g'olib chiqdi. Angliya chempioni bo'ldi va Angliya kubogini qo'lga kiritdi. Borussiyada Holland o'rniga Real hujumchisini xarid qiladi. Hujumchi Erling Holland yozda Dortmundning Borussia klubini tark etishi mumkin. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, asalarlar Norvegiyalik futbolchining o'rniga Real hujumchisi Luka Yovichni qo'lga kiritishga harakat qiladi. Futbolchi ham Madridliklar safini tark etishi mumkin, chunki serb futbolchisi ko'proq o'yin amaliyotiga ega bo'lishni istaydi. Joriy mavsumda Yovich Madrid klubi safida 17 ta o'yinda maydonga tushib, 1 gol va 2 gol uzatmaga mualliflik qilgan.
Pochettino ning rejasi ma'lum, u MU'ni boshqarmoqchi emas. Bosijo bosh murabbiy Mauricio Pochettino Tottenhamga qaytishga yaqin turibdi. Angliyaning Talk Sport nashri xabari ko'ra, Argentinaning mutaxassis MU bilan ishlashdan ko'ra Tottenhamni qayta boshqarishni afzal ko'rmoqda. Avvalroq Bosijo klubi Chempionlar Ligasida omadsiz o'yin ko'rsatgan taqdirda Pochettinoni iste'foga chiqarish mumkinligi haqida xabar berilganda. Eslatamiz, Pochettino 2014-yildan 2019-yilgacha Sporlarni boshqargan. Klub bilan qilgan eng katta ishi Chempionlar Ligasi finaliga chiqish bo'lgan. Fabian Ruiz faoliyatini Arsenalda davom ettirishi mumkin. Napoli yarim himoyasi Fabian Ruiz Arsenalga o'tishi mumkin deya xabar beradi Aria Napoli. Nashrning yozishicha, futbolchining o'zi London klubiga o'tishni istamayapti, chunki u Real Madrid va PSG'dan taklif kutmoqda. Ruiz joriy mavsum A-seriyada 22 ta o'yinda maydonga tushib, 6 ta gol urdi va 3 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Futbolchi 2018-yildan beri Napoli'da o'ynab kelmoqda. Uning klub bilan amaldagi shartnomasi 2023-yilga mo'ljallangan. Transfer market futbolchini 55 million euroga baholamoqda. Gvardiola Ronaldo so'nggi 15 yilda Messi bilan eng zo'r futbolchi bo'ldi. Pep Gvardiola Cristiano Ronaldo haqida ijobiy fikrlarni bildirdi. 6 mart kuni Manchester City APL doirasida Manchester Unitedga qarshi maydonga tushadi. Ronaldo Messi bilan birga so'nggi 15 yilda eng zo'r o'yinchilardan biri bo'ldi. Bu yigitlar qilgan ishni biz boshqa hech qachon ko'rmaymiz. Ushbu darajani ko'rsatganingizda siz e'tibor ostida bo'lasiz. Cristiano juda zo'r u vaziyatlarni golga aylantirish uchun ajoyib qobiliyatga ega. Shu yillar davomida uni tomosha qilish menga zavq bag'ishladi deydi shaharliklar bosh murabbiyi. Emilio Ancelotti bilan bog'landi. Manchester United yozda yangi murabbiyni tayin qilishga harakat qilmoqda. Ispan nashri bergan xabarga ko'ra, Emi ijrochi direktori Richard Arnold Real ustozi Carlo Ancelotti bilan aloqaga chiqqan. Ayni damda Italiyadagi mutaxassis nomi jamoa uchun asosiy variant sifatida qabul qilinishi mumkin. Ancelotti sobiq shogirdi Ronaldoni qanday o'ynatish kerak ekanligini yaxshi biladi. Shu sababli ham rahbariyat tajribali mutaxassisni olib kelishni o'ylay boshlagan. Emi murabbiyligiga Erik ten Hag hamda Pochettino ham nomzod sanaladi. Manba: Sevilla Martialni sotib olmoqchi emas. Hozirda Sevilla safida ijarada harakat qilayotgan Manchester United hujumchisi Antonio Martial yozda yana Angliya klubiga qaytadi. The Telegraph nashri bergan ma'lumotga ko'ra, ispan klubi fransiyalik futbolchining ko'rsatayotgan o'yinidan ko'ngli to'lmagan va uni yozda yana Angliyaga qaytarib yuborishga qaror qilgan. Ma'lumot uchun 26 yoshli Martial Andalusiya klubi safida La Liganing 3 ta o'yinida maydonga tushgan va golli uzatmani amalga oshirgan. Transfer market portalini 32 million euroga baholagan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.